Assalomu alaykum muhtaram tinglovchilar. Bu kech e'tiboringizga O'zbekiston xalq yozuvchisi Said Ahmadning Rahmat azizlarim nomli hikoyasini taqdim etamiz. Buvaydadan avtobusga chiqishim bilanoq muazzamga ko'zim tushib qoldi. U tirsagini derazaga qo'yib xayol surib borardi. Boshida rangi ko'tarilgan sarg'ish ro'mol, egnida oddiygina shtaypel ko'ylak. Sochini nari-beri o'rib, orqasiga tashlab qo'ya qolgan. Muazzamni hech shu ahvolda ko'rmagan edim. U talabalar ichida eng yaxshi modalarni tanlab kiyardi. Sochini bo'lsa, kuniga har xil turmaklamasa, ko'ngli joyiga tushmasdi. Uning 10 dan ortiq sumkachalari bo'lguvchi edi. Hozir u og'ziga qog'oz yopib, ip bilan bog'langan shisha banka, kastrulka, olma solingan 4 savatni tizzasiga qo'yib o'tiribdi. Muazzam shu ahvolda ham chiroyli edi. Uning yoniga borishni ham, bormaslikni ham bilmay ikkilanib turib qoldim. Axir ko'rmaganimga 2 yildan oshib ketdi. Uning ustiga Muazzam meni jindan yomon ko'rardi. Talabalik yillarida har ish o'tadi. Hozir o'sha ishlarni o'ylasam, badanimdan sovuq ter chiqib ketadi. Kursdoshlarim orasida Muazzamning ishqida kuymagani yo'q edi desam mubolag'a bo'lmas. Men-ku jinnidan battar edim. Shu uchun kuniga soqol qirardim. Yuvilaverib asli rangi qanaqaligi bilinmay ketgan shimimga kunida dazmol bosardim. Ammo u menga qarab ham qo'ymasdi. Men bo'lsam hadeb atrofida aylanaverardim. Keyin bilsam, u frontdan duduq bo'lib kelgan Odil degan bola bilan kinoga borib yurar ekan. Juda diqqatim oshib ketdi. Shu bevafo dunyoda yashab nima qildim deb o'zimni o'zim pichoqlamoqchi ham bo'ldim. Oxirgi marta o'zimga kuch yig'ib, yotog'ining eshigini shartta ochib kirdim u bilagidan ushlab, "Muazzam, seni yaxshi ko'raman. Sensiz yasholmayman" dedim. U sharaqlab kuldi. "Men siz bemalol yashayverasiz" dedi Muazzam ko'zini baqiraytirib turib. "O'zimni osib qo'yaman axir" dedim. Bilmadim. O'shanda bu gapni baqirib aytdimmi yo pichirlab aytdimmi esimda yo'q. Muazzam battar ermak qilib kuldi. "Osolmaysiz, jon shirin. Agar osadigan bo'lsangiz, sport zalida arqon bor. Ho, o'sha yoqqa boring." Ko'zimga qon to'lib ketdi. Yotoq eshigini taraqlatib yopdim u sport zaliga yugurdim. Darhaqiqat arqon bor ekan. Olib bir uchini bog'laydigan joy qidirayotganimda hushim joyiga keldi. Shoshma, o'zimni osishga osamana. Xo'sh, undan keyin nima bo'ladi? O'zimni o'ldirib bo'pman. Men hali unga ko'rsatib qo'yaman. Ammo nima qilib unga ko'rsatib qo'yishni o'ylab topolmadim. O'qishlar tugab, har qayoqqa tarqab ketdik hamki, unga ko'rsatib qo'ya olmadim. Bolalarning aytishiga qaraganda, uning ko'ziga ko'rinmay qolgan paytlarimda ulardan meni so'rar ekan. Ular ko'rmadik deyishsa, "Xudo rahmat qilsin, yaxshi bola edi-ya" deb kular ekan. Eshitib battar jahlim chiqardi. Bu gaplarga ham 2 yil bo'pti. Vaqtning tez o'tishini qarang. Mana Muazzam bilan bir avtobusda o'tiribmiz. Uning ilgarigi oliftaliklari qolmagan ko'rinadi. Nima bo'ldi ekan? Nahotki shunday tam qiz darrov boshqacha bo'lib qolgan bo'lsa-ya, yo erga tekkan bo'lsa, eri mundayroq odam chiqib qoldimikin? To'rvadagi narsalarni qayoqqa olib ketyapti? Boshiga kulfat tushdimikin? Balki unga narsa olib ketayotgandir. Sabrim chidamadi. Eskiginalarni unutdim u oldiga bordim. U meni ko'rishi bilan ko'pdan yo'qotgan kishini topib olgandek ko'zlari yashnab ketdi. Shu mahal dilimdan bir gap o'tdi. Uning bu qarashini o'zimcha yo'yib, "Nega senga tegmadim-a? Senga tekkanimda shu ahvolga tushmasmidim?" degan ma'noni anglabman. Ko'rishdik, hol-ahvol so'rashdik, ishlarimni so'radi. Uylanganimni, xotinim vrach ekanini aytdim. U bilinar-bilinmas kulib qo'ygandek bo'ldi. Men undan ortiqcha gap so'ramadim. Nimani ham so'rardim? Ahvoli ma'lum bo'lib turibdi-ku. Turmushi yaxshi emasligi, eridan baxtsiz bo'lgani kiyim boshidan, rangi ro'yidan bilinib turibdi-ku. Qo'qonda avtobusdan tushdik. Bekatda meni kutib turgan shofyorim rosa eshitadiganini eshitdi. G'ildirak yer chiqazib yuborganini aytsa ham quloq solmay so'kaverdim.
Muazzamga o'zimning kimligini ko'rsatib qo'yishim uchun atayin shunday qildim. Mashinaga chiqa turib, muazzamga qo'l uchini berib xayrlashmoqchi bo'lgandim. U gapim bor, ketmay turing deb qoldi. Aha, dedim ichimda. Menga yetkazgan ozorlaringning qasdini olyapman deb ich-ichimdan sevinib ketdim. Sizni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi-da. Yuring, bir joyga borib kelamiz. Haydovchiga javob berib yuboravering. Rozi bo'ldim. Ikkovlashib piyoda ketdik. Yo'ldan qoldirganim uchun xafa bo'lmaysiz-da. Atayin shunday qildim. Odiljonni ko'rib kelasiz. Yurishdan to'xtab qoldim. O'sha o'zim yomon ko'radigan Odilning oldiga boramanmi? Kallamni shartta kesib tashlasa ham bormasman. Yuravering endi. Sizni ko'rsa sevinib ketadi. U qo'limdan ushlab sudradi. Beixtiyor yurib ketdim. Ancha joygacha indamay bordim. Muazzam yo'l chetida osilib turgan tol navdasidan ko'k barglarini qismlab sidirib oldi-da, ma'yus gapira boshladi. Bilaman, meni yomon ko'rasiz. Odiljonni bo'lsa ko'rarga ko'zingiz yo'q. Hech bo'lmasa birga o'qiganimizning hurmati bordir axir. Bilasizmi, xafa bo'lmang-ku, sizni hali ham uncha xush ko'rmayman. Lekin ko'ngil xushlamagan har bir odam dushman emas-ku axir. Hayronman. Nima demoqchi, nima qilmoqchi? Shunaqa tushunib bo'lmaydigan xayollar bilan shahar kasalxonasi yaqiniga kelib qolibmiz. Shu yerda birpas kutib turing-a, hozir chiqaman. U shunday dedi-yu, shoshib kasalxona darvozasiga kirib ketdi. Ancha xayollab qoldi. Poylab o'tirib zerikib ketdim. Bu yerda men nima qilib o'tiribman o'zi deb o'zimdan so'rayman. Meni yomon ko'radigan odamning ketidan nima qilib yashab yuribman? Keta qolaymi? Shu o'tirishda Muazzamning meni xo'rlaganlari ko'zimga ko'rinaverdi. O'rnimdan turdim. Endi ketmoqchi bo'lib turgandim, Muazzam chiqib qoldi. Uning ko'zlari qizargan, boshidagi ro'moli sirg'alib yelkasiga tushib qolgan edi. U oldimga kelib, nimadir demoqchi bo'ldi-yu, gapira olmay birdan ho'ngrab yig'lab yubordi. Nima deyishimni, nima qilishimni bilmay sehrayib turib qoldim. Boya Odiljonning oldiga olib boraman degan edi. Demak, Odil kasalxonada. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikmikin? Odilning tanasida yorilgan bombaning parchasi bor. Davolatmay yuribdi deyishardi. Dardi o'shamikin? Ketmoqchimisiz? Ketmang, dedi Muazzam yalingan ohangda. Ketib qolsangiz, kim menga hamdam bo'ladi? Nima bo'ldi axir? Ayt. Muazzam entikdi. Jiqqa yosh to'la ko'zlarini jovdiratib qaradi. Ertaga Odiljonning oyog'ini kesishmoqchi ekan. Titrab ketdim. Bugun Muazzamni ko'rganimdan beri kallamga kelgan qasos olish niyati, maqtanish, unga o'zimni ko'rsatib qo'yish niyatlarim birdan qayoqqadir uchib ketdi-yu, vujudimga hokimlik qilayotgan o'sha tuyg'ular o'rnini shafqat, odamiylik, hamdardlik egallab oldi. Oldiga kiring, yupating, darmon bo'ling. Kursdoshini ko'rib tanasiga quvvat kiradi. Yo'q demang. Nahotki yo'q desam, nahotki birgina boqishim, yonida bir dam turishim o'limni yengish uchun kuch bo'lsa-yu, men yo'q desam-a. Men ham odamman-ku. Vrachlar meni Odilning oldiga kiritishmadi. Charchagan, operatsiya oldidan dam olsin deyishdi. O'tirib xat yozdim. Qiziq gaplardan yozdim. Universitetda qilgan qiziq ishlarimizni, o'sha paytda aytgan latifalarimizni yozib kiritdim. Xat tagiga imzo qo'ydim. O'qib yurgan paytimizda devoriy gazetaga burnimni katta qilib urib chiqishgan edi. Esimda turgan ekan, xuddi o'shanday qilib surat chizib qo'ydim. O'zimga juda o'xshaydi. Xatni olib, albatta xursand bo'ladi. Bilaman, bunaqa paytlarda bemorning xayolidagi dahshatli o'ylarni qochirish uchun shunday qilish kerak. Kulgi dahshatni yutadi, o'limni yengadi. Muazzam bilan yana buvaydaga qaytdim. Uni yolg'iz qoldirgim kelmadi. Men ketsam, u qanday qilib tong o'ttiradi axir. Shunday paytlarda yonida odam bo'lsa, tiryovich bo'ladi-ku. U telefon stansiyasining orqasidagi kichkinagina hovlida turar ekan. Uy egasi keksagina xotin bizni ko'rishi bilan tashvishlanib ayvonga tushdi. Muazzamning ko'zlari qizarganidan qo'rqib ketdi shekilli, menga savol nazari bilan qaradi.
tinchlikmi? Odiljonning ahvoli qalay? Yaxshi gap bilan kampirni tinchlantirdim. Muazzam uyga kirib ketgancha qaytib chiqmadi. Uning uyida chiroq ham yonmadi. Kampir menga supaga joy qilib berdi. Yechinmay yon boshladim. Chelakda muzlagan suvdek nursizgina oy ko'tarildi. Kampir hamon g'imirsilanib, nimalarnidir qilib yuribdi. U mening uxlamaganimni bilib oldimga keldi. "Yashirmang mehmon, Odiljonning ahvoli qalay?" dedi u shivirlab. "Ertaga oyog'ini kesisharmish", dedim xo'rsinib. Kampir qimirlamay turib qoldi. Oy orqa tomondaligidan uning yuzi ko'rinmas, faqat sochlari kumushdek yiltirardi. U shu kuyi ancha turib qolgandan keyin birdan tizzasiga urib oh urdi. "Voy, oydekkina bola-ya, voy shundoq guldek yigit-a. Voy essiz bola. Urushga qiron kelsin iloyim, urushni yergina yutsin. Bu qirg'in kelgurdan 20 yilda ham qutulmasaga. Sekin, sekin aya, nima qilasiz Muazzamning yuragiga vahima solib? Mana ko'rarsiz, ko'rmagandek bo'lib ketadi ahil." Kampir boshini sarak-sarak qilib ayvonga qarab ketdi. Uxlay olmadim. Xayol ming yoqqa olib ketadi. U yoqqa ag'darilaman, bu yoqqa ag'darilaman. Ko'zim ilinsa qani. Bilib yotibman. Muazzam ham shu ahvolda. U dunyodagi eng yaqin kishisi halokat yoqasida turgan shunday daqiqalarda uning tanasiga jon bo'lib kirishga tayyor. U eri bilan barvar o'lim yo'lini to'sayotibdi. To'shakda yotgan bemor hayot uchun yolg'iz o'zi kurashmayotganini bilib turibdi. Do'st mehri, yor muhabbati har qanday ofatni daf qila olishini bilib turibdi. Muz parchasidek oyni oppoq tong nafasi eritib yubordi-yu, azim teraklar uchidagi yaproqlar alvondek yaltiradi. Shu tarovatli tong payti kurdoshimga umr tiladim. Yashashing kerak. Hali oldingda uzoq umr yo'li bor. Hayotda hali haqqing ko'p. Hayot jomini umring oxirigacha subqor azizim. Yana kasalxona ostonasidamiz. Bu gal Muazzam bilan ikkovimizga oq xalat kiydirib ichkariga boshlashdi. Uzun koridordan oyoq uchida entikib boryapmiz. Odilni tezroq ko'ra qolsam, operatsiyaga yotishi oldidan bir-ikki qiziq gaplar aytib ruhini ko'tarsam deyman. Palataga kirdik. Burchakdagi karavotda Odil ko'kka boqib yotibdi. U nimanidir o'ylab, har zamon iljayib qo'yadi. Oxiri odam sharpasini sezib, boshini biz tomonga burdi-da, birdan ko'zlari yashnab ketdi. Muazzam ildam yurib uning tepasiga keldi. Hayajonini yashirib, uning hol ahvolini so'radi. Odil horg'in, asta tovushda javob berdi. Burunboyning xati menga jon berdi. Suratini ko'rib bir kulaman, xatni o'qib bir kulaman. Oyog'imni qirtillatib kesishyapti hamki, kulgim qistaydi. U menga qarab mamnunlik bilan iljaydi. Demak, shu kechayoq oyog'ini kesishibdi-da. Rahmat senga Burunboy. Muazzamning ko'zlaridan duv etib yosh to'kilib ketdi. Xafa bo'lma Muazzam, omon qoldim-ku. Sizlar bo'lmasanglar o'lib ketadigan narsa edim. Operatsiyani ko'taradigan holim ham yo'q edi. Vrach bemorni charchatib qo'yasizlar deb bizni chiqazib yubordi. Tashqarida oftob yashnagandan yashnab ketgan. Tiniq beg'ubor osmonda bir gala kaptar nurga cho'milayotgandek goh sho'ng'iydi, goh parlariga qo'ngan nurni to'kib yubormoqchidek qanotlarini tinimsiz silkitadi. Yana avtobus bekatida to'xtadik. Muazzam chiroyli bir tabassum bilan qo'l berib xayrlashdi. Rahmat sizga. Boshimdan zar sochsalar, oyoqlarim ostiga poyandoz yozsalar, nurdan ko'ylak tikib kiydirsalar, baridan kechardim-u, shu bir og'iz so'z bilan qolardim. Inson ko'ksidan toshib chiqqan, uning qalbida eng ezgu hislari, tuyg'ulari toblangan samimiy tashakkuridan qimmatliroq mukofot bor ekanmi odam bolasiga? Bugun men o'zimni tanidim. Bunga siz sababchisiz, azizlarim.